Aka ukalar, mana bu ikkinchisi toychoqlar aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin, cho'jani ham tomosha qilinglar aka ukalar. Voy jonivor, xudo xohlasa 5 kiloni chempioni bo'ladi bu jonivorlar. Mana toychoqlar. Voy joning sog' bo'lsin, krasavchik. Voy joning sog' bo'lsin. Assalomu alaykum aka ukalar, parvozlar, Pramoy Koreyani bolalari aka ukalar. Bulardan 3 ta aka ukalar. Tomosha qilib ham mazza qilinglar. Mana bu birinchisi aka ukalar, jonivorlar. Voy joningiz sog' bo'lsin, krasavchik. Aka ukalar, zo'r dish qog'oziga yaxshi pul bo'lsa beriladi. Mana aka ukalar, mana bu makyoni bo'ladi. Aka ukalar makyoni qaranglar aka ukalar, jonivorlar. Voy joningiz sog' bo'lsin, shu Pramoy Koreyani qizi. Yaxshi pul bo'lsa beriladi aka ukalar. Voy joningiz sog' bo'lsin. Mana bu ikkinchisi bo'ladi aka ukalar, o'sha cho'ja makyonlar. Mana bu Bisvani qizlari katta partiyasi. Fotima Zuhuralar. Tomosha qilib ham mazza qilinglar aka ukalar. Mana cho'ja makyonlar. Assalomu alaykum aka ukalar, parvozlar. Ali 5 kilo 2 tanachini bolasi aka ukalar. Tomosha qilib ham mazza qilinglar. Xudo xolasa bu ham 5 kiloni ustida bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin. Mana jonivorlar. Aka ukalar tomosha qilib ham mazza qilinglar. Kallini. Mana jonivor. Voy joningiz sog' bo'lsin. Tomosha qilib ham mazza qilinglar aka ukalar. Yaxshi pul bo'lsa beriladi. Assalomu alaykum aka ukalar, parvozlar. Bisvani qizlaridan so'raganga ertangi dekabrda chiqqan aka ukalar. Dekabrda boshida. Mana aka ukalar, cho'ja makyonlar. Haqiqiy garantiyali cho'ja makyonlar. Fotima Zuhuralar. Mana ikkinchisi aka ukalar. Mana jonivorlar. Kallalarni ham ko'ringlar aka ukalar. Voy joningiz sog' bo'lsin. Mana aka ukalar. Ikkovi bir joyga ham sotilaveradi, alohida alohida ham sotilaveradi. Aka ukalar, bu gazlar bilan cho'ja makyonlar aka ukalar. Ertangi so'raganlarga yaxshi pul bo'lsa beriladi aka ukalar. Voy joningiz sog' bo'lsin. Mana aka ukalar, cho'jani ham tomosha qilinglar. Kalli, pista tumshuqlar nima deyapti? O'sha pilotkani bolasi aka ukalar. Tomosha qilib ham mazza qilinglar bu cho'jachani. Yanavarda chiqqan bola cho'ja. Aka ukalar, voy joning sog' bo'lsin. Yaxshi pul bo'lsa beriladi ertangi so'raganlarga. Yanavarda chiqqan bola cho'ja aka ukalar. Tumshuqlarini ham ko'ringlar aka ukalar. Bu aka ukalar hali pilotkani bolasi. Joning sog' bo'lsin. Mana cho'ja. Tomosha qilib ham mazza qilinglar. Voy jonivorlar. Voy joning sog' bo'lsin. Krasavchik. Ukalar buzovlardan berdik. Samarqand o'zimiz qadrdan beramiz. Mana aka ukalar, bu hozirgilarda opalar, Ubistvani qizlari, yanavarda chiqqan cho'ja makyonlar aka ukalar, bulardan ikkita. Haqiqiy tozalarida aka ukalar. Mana bu birinchisi aka ukalar. Aka ukalar, 100 talik privazni o'sha Vyetnamda qizlari aka ukalar. Uni qaranglar makyonlar. Tomosha qilib ham mazza qilinglar. Yaxshi pul bo'lsa beriladi aka ukalar. Fotima Zuhuralar. Ikkovi bir joyga ham sotilaveradi, alohida alohida ham sotilaveradi. Mana makyonchalar. 100 talik Vyetnam makyonlar bular aka ukalar. Voy jonivorlar. Mana makyonchalar.